Qiziqarli fakt: bugun dunyodagi eng talabgor 10 ta kasbning 5 tasi raqamli texnologiyalar bilan bog'liq va biz aynan shu sohalarda mutaxassislarni tayyorlaymiz. Unicorn Uz raqamli kelajak manzili. Bu yerda siz raqamli texnologiyalar, axborot xavfsizligi, kriptologiya, sun'iy intellekt, data analitika, bulutli hisoblashlar, buyumlar interneti va katta hajmli ma'lumotlar bo'yicha chuqur bilimlarga ega bo'lasiz. Bizning boshqa o'quv markazlaridan afzalligimiz shundaki, barcha o'qitilayotgan bilimlar kasbga yo'naltirilgan bo'lib, nazariy bilimlarni amaliyotga joriy qilish uchun sun'iy intellekt laboratoriyasi hamda raqamli texnologiyalar bilan jihozlangan sinf xonalari mavjud. O'quv markazida raqamli ta'lim tizimi joriy qilingan. O'quv dasturlari esa xorijiy tajriba asosida ishlab chiqilgan bo'lib, o'qitilayotgan bilimlar sifatini kafolatlaydi va eng muhimi, PhD va Doctor of Science darajasini olish uchun Unicorn Akademiyasi oliy o'quv yurtlari va mavjud ilmiy kengashlar bilan hamkorlik qiladi. Innovatsion loyihalarni rivojlantirish va xalqaro raqamli ta'limni mamlakatimizda tatbiq qilish bizning asosiy vazifamiz hisoblanadi. Unicorn Uz, kelajagingizni biz bilan quring.